Qaynona bilan kelin nogoh aytishib qolib, ketdi ota uyiga, kelin bolasini olib. Jiringladi telefon, oldi o'g'il onasi, qo'ng'iroq qilayotgan o'g'lining qaynonasi. Alo, assalomu alaykum qudajonim, aylanay. Mullakamlar omonmi? Kuyov o'g'lonim qalay? Bolalar yetib keldi, o'tirishibdi. Mana agringlashib o'tirardik birga kelganingizda. Voy nabirangiz bir shirin katta qilib qo'yibsiz. Voy yoqimtoyligini ko'ring, qo'yib qo'ygan o'zingiz. Kuyov o'g'limga o'xshab aql balqir ko'zidan, bobosiga tortganda nur yog'ilar yuzidan. Omon bo'ling baxtimga, rahmat sizga qudajon. Qizingiz gul-gul yashnab sizdan keltirdi salom. Voy nega kelganini bildim. Qo'limda adab cho'pi. Har narsasi bor ekan, tugab qopti xo'p-xo'pi. Xo'p-xo'psiz qolgan bo'lsa, qiynagandir sizni ham. Sal bo'lmasa hijolat qilar ekan bizni ham. Voy, yaxshiyam jo'natibsiz. Taxminimiz chin chiqdi. Ko'ngliga qo'l solgandek, kibr degan jin chiqdi. Hozir o'sha jinini bug'iyibgina o'ldirdik. Qo'yni qunji cho'ntagin xo'p-xo'p bilan to'ldirdik. Qiz uzatgan hovlida baland pastni ko'rganmiz. Tomorqani bariga xo'p-xo'p ekib qo'yganmiz. Uy joyimiz xo'p-xo'pdan suvnonimiz. Ba'zida shu xo'p-xo'pning qo'lidadir jonimiz. G'aram qilib qo'yganmiz. Uyga xo'p-xo'pni terib, jo'natamiz qizlarga 3-4 tugunni berib. Allabay. Xo'p bo'ladi. Mana hozirgina qudangiz bolalaringizni ham olib ketdi. 4 qop xo'p bo'ladi-da boshingga solib ketdi. Aylanay qudajonim, siz ustoz, u talaba. Har yumushni o'rgating. Xo'p-xo'pi tugab qolsa, darrov menga jo'nating. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Hoy kelin, xo'p so'zi 3 harfdan tuzilgan, ammo uning vajidan qancha o'ylar buzilgan. Dono bo'lsang xo'p-xo'pni boshingdagi toj deb bil. Agar baxtli bo'lmasang, marhaba xolang kafil. Ana